Demak, keyingi texnikamiz boy bo'lish istagi. Hammada bor boy bo'lish istagi va biz boylik faqat pul deb hisoblaganmiz. Bizda puli bor odamlarga nisbatan, pulni o'ziga nisbatan nafrat shakllanadi. Boy odamlarga nisbatan va pulga nisbatan shakllangan nafrat bizni ongostida pul yomon degan tushuncha bo'lishiga sababchi bo'ladi. Hamda bizni ongostimiz shunchaki puldan bizni itarib turadi. Aynan shu blokni ishlash uchun boy bo'lish istagi mavzusini ishlab olasiz o'zingizga. Juda oson. Demak, men uchun boy bo'lish nima? Savol berasiz, nafas olib chiqarasiz va o'ziga javob berasiz. Masalan, pulning doim bo'lishi, o'ziga sodiq bo'lish, o'ziga yaxshisini berish, doimo ko'p pul topish, ishini yurishi, nima keladi, uni sizga nima kelsa shuni belgilaysiz. Nafas olib chiqarasiz. Boylik nima berar ekan? Bundan kelib chiqib endi mana bu yerda bor. O'ziga sodiqlik va yaxshisini o'ziga berish. Bundan kelib chiqadi. Bu ikkita javob yozasiz. Punktlar o'zgarmaydi. Mana shu nechta punkt deyilganmiz, siz shuncha punkt ishlaysiz. Bu insonga nima beradi? Ya'ni o'ziga sodiqlik va yaxshisini o'ziga berish. O'zidan kelib chiqib yashash, o'zidan kelib chiqib qaror, o'zini boricha qabul qilish. Ana endi yana aks ettirish qonuni bo'yicha mana bu narsalar hammasi pulga emas, insonni o'ziga bog'liq bo'lsa, unda nima qilish kerak bo'ladi? Ya'ni o'zidan kelib chiqib yashashi, o'zidan kelib chiqib qaror qilishi va o'zini boricha qabul qilishi uchun. Birinchi o'rinda o'zini eshitish kerak bo'ladi, demak, o'zidan kelib chiqib qaror qabul qilish uchun. Kuzatish kerak bo'ladi, xatti-harakatlar o'zini qabul qilish uchun o'zi bilan kelishib olish kerak bo'ladi. Demak, endi savol bundan kelib chiqib yozamiz. Men uchun boylik nima ekan, demak? Siz kuzata olish, o'zi bilan kelishish, o'zidan kelib chiqib qaror qilish. Demak, bu insonda qancha bu narsa ko'p bo'lsa, u shuncha boy bo'ladi degani. Chunki rizq inson o'ziga keladi, inson o'zi hayotida mavjud bo'lsa, haqiqiy o'zi. Demak, uni rizqi ham uni hayotida izlab keladi, lekin uni o'zi yo'qmi? Kimgadir yaxshi ko'rinish uchun, tasdiqlash uchun, isbotlash uchun yashayaptimi, o'zini tan olmasdan, demak, uning rizqi hayotiga shuncha kirib kelmaydi. Demak, buni siz boylikdan, boylik tushunchasini o'zingizda transformatsiya qilib, boy bo'lishingizga to'siq bo'layotgan bloklaringizni ishlashingiz uchun bajarib olasiz. Agar 40 kun bajarsangiz buni praktikani. Bu siz uchun juda katta natija beradi. Chunki ongingizda butunlay boylikka bo'lgan to'siq yo'qoladi. Har kuni har xil javob chiqishi mumkin. Bu tabiiy. Har kuni har xil bo'lishi kerak, bu kerak bo'lgan narsa hisoblanadi.